Hop demek 11. misolimizda rombning diagonallarining tomonlari bilan hosil qilgan burchaklari kattaliklarining nisbati 2,7 ga teng. Hop rombning kichik burchagini toping. Kichik burchagi bilasizlarki, mana bu ko'rinib turibdiki, kichik burchak hisoblanadi mana shu burchak. Hop rombning diagonallari tomonlari bilan deyapti. Ya'ni mana bu ikkita diagonali, birinchi tomoni mana bunisi deylik, mana shu yer kichikroq ekan, mana 2x deb shuni belgilaylik. Hop, mana bu kattaroq ekan, shuni buni esa 7x deylik. Hop, rombning kichik diagonali. Mana bu 2x bo'lsa, jami 4x bo'ladi, bizdan 4x ni topishni so'ralyapti, ya'ni 4x so'roq. Hop, endi qaranglar. Mana buni to'g'ri burchakli 3 burchak deb hisoblasak, mana bu ikkita kichik burchak necha gradusga yig'insa 90 gradusga teng bo'lishi kerak, chunki mana bu yer 90 gradus hisoblanadi. 3 burchakning ichki burchagi 180 gradusga tengligidan inobatga olsak. Demak, biz bu yerda 2x ni qo'shganimizda 7x ga 90 gradusga erishimiz kerak. Bu yerdan buni bunga qo'shsak 9, 90 ni 9 ga bo'lsak 10. Demak, x imiz 10 ga teng ekan. Endi x ni 10 ga tengligidan mana bu yerga olib kelib qo'ysak, bu nimaga teng bo'ladi? 4x 40 gradusga teng bo'ladi. 40 gradus deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak 12-chi misolimizda aytilyaptiki, to'g'ri burchakli 3 burchakning burchaklaridan biri 60 gradusga. Xo'p, mana shu yerni 60 gradus desak, mana bu yerni 60 gradus. Xo'p. Xo'p, bu burchakka romb shunday ichki chizilganki, deyapti, 60 gradusli burchak umumiy, ya'ni rombning qolgan uchlari 3 burchakning tomonlarida yotadi. Mana ko'rib turibmizki, mana bunday ko'rinishda umumiy bitta romb chizgan ekanda, qolgan burchaklari mana qolgan tomonlarida yotibdi. Hop, agar rombning tomoni ildiz ostida 12 taqsim 5 ga teng bo'lsa, ya'ni rombning tomonini a desak, ana shu a teng ekan ildiz ostida 12 taqsim 5 ga. Hop, bo'lsa berilgan 3 burchakning katta tomonini toping. Endi bilasizlarki, to'g'ri burchakli 3 burchakda mana burchagi 90 gradus bo'lganining hisobiga mana bu yer 60, mana bu yer demak 30 ga teng. Mana bu 30 gradus. Endi katta katet katta burchakning qarshisida yotadi. Ya'ni mana bu yerda. Bizdan mana shu yerni topishni so'ralyapti. Buni x deb belgilasak, mana shu so'roq. Xo'p, endi buni qanday qilib topamiz desangiz, xo'p, mana ko'rib turibmizki, rombning mana burchagi 60 gradus bo'lsa, bunga buni qo'shganimizda 180 gradus hosil bo'lishi kerak mana bu yer. O'shanda necha gradus bo'lishi kerak mana bu yer? 120 gradus bo'lishi kerak. Xo'p, bu yer 120 gradus bo'lsa, mana bu necha gradus bo'ladi? Qo'shni burchagi 60 gradus bo'lib qoladi, to'g'rimi? Qo'shni burchaklardan kelib chiqsak, bir 60 gradus bo'ldi degani, mana bir 30 gradus bo'ldi degani qo'shsak 90. Mana bu 3 burchagimizning ichki burchagi necha gradus? 180 gradus kerak. Demak, mana bu yer 90 gradusga teng ekan. Xo'p, bu yer 90 gradusligidan men foydalansam, qaranglar, qanday qilib foydalanaman? Mana bu yerni, mana bu yergacha bo'lganini k desamda, mana bu yerni m desam, k ni topa olamanmi? Qaranglar, K'ning mana bu rombning tomoniga nisbati, ya'ni rombning tomoni mana bumi? Ildiz ostida 12 taqsim 5 ga nisbati K'ning qarshisidagi burchakning nimasini beradi? Tanginisini beradi. Demak, tanginis 60 gradusni nechaga teng? Ildiz ostida 3 ga teng. Demak, ildiz ostida 3. Mana bu 5 suratga chiqib ketadi. Mana bu 12 bu yoqqa ko'payadi. Shunda 5 suratga chiqsa 5k teng bo'ladi. 12 bunga ko'paysa, izohda 3 ga 12 ko'paysa 36, 36 bilan necha chiqadi? 6 kelib chiqadi. Demak, k teng ekan 6 taqsim 5 ga. Xo'p, k shunga kelib chiqdi mana. Endi biz nimani topishimiz kerak? Mana bu m ni topishimiz kerak. M ni qanday qilib topamiz desangiz, bu yerda ham nima bor? 90 gradusli burchak bor. Mana bu gipotenuz bo'lib qoladi endi bu uchun. Demak, m ning gipotenuzaga nisbati, ya'ni gipotenuza mana bu a,
Ildiz ostida 12 taqsim beshga nisbati m'ning qarshisidagi burchagining sinusini beradi. Endi bunda chunki gipotenuzani kat etgan nisbati sinus bo'ladi. Katetning kat etgan nisbati yoki tangens yoki tangens deb olinadi. Hop, demak, mana bu burchak necha gradus yana? Mana 120 bo'lsa, mana bu yer ham 60 gradusga teng. Demak, sinus 60 gradusda ildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng. Nima bu yer bo'ladi bu yerda? Mana 5 suratga 12 bu yoq ko'payadi. Demak, 5m teng bo'ladi. Ildiz ostida 12 mana bu ko'paysa yana 36 bo'ladi, 6 kelib chiqadi va mahrajda 2. Bu yerdan m nechaga teng chiqadi? 6 dan 2 ga bo'lsak 3, mana mahraj 5 ga tushsa, mahrajga tushsa 3 taqsim 5 ga teng. Demak, bizda x nimaga teng? M bilan k'ning yig'indisiga teng. Demak, mimiz 3 taqsim 5, k'miz esa 6 taqsim 5 ga teng. Qo'shsak 9, demak 9 taqsim 5. Hop, 9 ni 5 ga bo'lsak 1 bütün. 4 qoldi qoladi. 4 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsa 8 ga teng. Demak, 1.8 deyilgan javob bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 13-chi misolimizda rombning balandligi 5 ga teng. Ya'ni mana bu yerdan bitta h balandlik tushirsak mana bu yerga. Mana bu yerga. Ana shu teng ekan 5 ga. Demak, yozaman men h teng 5. Hop, diagonallarining ko'paytmasi 80 ga teng. Ya'ni d1 ko'payganda 2 80 ga teng ekan. Uning perimetrini toping. Perimetr nimaga teng? 4 ta tomonning yig'indisi, ya'ni 4 ta a ga teng. Hop, endi qaranglar, ko'paytmasi 80 ligidan men foydalanib mana bu yerdan 100 dan topa olamanmi? Topa olaman albatta. Demak, yozadigan bo'lsam, s teng ekan 1 taqsim 2 ko'paytirilgan d1 ko'payganda 2 ning o'rniga 80 yozaman. 100 necha chiqadi buni bo'lsam 40 ga teng ekan. Hop, 40 ga teng bo'lsa 100. Endi men mana bu formuladan foydalanib tomonini topa olamanmi? To'g'rimi? 100 ning o'rniga 40 qo'yaman. H ning o'rniga 5 qo'yaman va ko'paytirilgan a. A teng nima bo'ladi? 40 ni 5 ga bo'lsak nechaga teng? 8 ga teng. Demak, mana bu rombning tomonlari 8 dan ekan. Perimetri demak 8 ko'paygan 4 32 ga teng ekan. Hop, 32 deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 14-chi misolimizda perimetri 2 P ga, diagonallarining yig'indisi esa M ga teng bo'lgan rombning yuzasini toping. Hop, qaranglar, o'zi perimetr odatda nima edi? Perimetr P desam, farqlanishchi mana bu P dan bu 4 ta A ga teng edi. Demak, perimetr P ning o'rniga 2P ni qo'ysam, necha bo'lib qoladi? 2P teng bo'lib qoladi 4A ga. Bu yerdan A ni topsam nima bo'ladi? 4 ni 2 ga bo'linsa, P taqsim 2 bo'lib qoladi. Demak, tomoni P taqsim 2 ga teng bo'lsa, hop, diagonallarning yig'indisi, ya'ni D1 plus D2 teng ekan m ga. Hop, m ga teng bo'lsa, rombning yuzini topishimiz kerak ekan. Endi biz asosan foydalanadigan misolimiz, formulamiz mana bu hisoblanadi. Ya'ni d plus mana bu d ni a kvadrat plus b kvadrat formulasiga ko'ra ochib chiqamiz. Hop, unga ko'ra ochadigan bo'lsak, d1 plus d2 ning yig'indisining kvadrati bo'ladi unga ko'ra. Va minus 2 ko'paygan d1 ko'paygan d2 edi. Va bu teng 4 a kvadratga. 4 ko'paygan a kvadratning o'rniga p taqsim 2 ning kvadratini qo'yib boramiz. Shunda p kvadrat taqsim 4 bo'lib qoladi. Xo'p, demak mana bu yig'indining o'rniga endi biz m ni qo'yib boramiz. M ni qo'yib boradigan bo'lsak nima qoladi? M ning kvadrati bo'ladi va minus 2 ko'paygan d1 ko'paygan d2 ning o'rniga biz mana bu yerdan d1 ko'paygan d2 ni topsak nima qoladi? 2 bu yoqqa ko'payib 2s ga teng qoladi. Demak, mana buning o'rniga 2s ni yozib borsak bo'laverar ekan. Va bu teng 4 bilan 4 qisqarsa p kvadratga. Hop, endi bu yerdan m ni topadigan bo'lsak, buni bu yoqqa p kvadratni esa bu yoqqa olib o'tamiz. Shunda
m kvadrat minus b kvadrat teng bo'lib qoladi 4 ta s ga. Va bu yerdan s teng m kvadrat minus b kvadrat taqsim 4 ga teng. Hop, mana shunday deyilgan yuza bo'lib qolar ekan. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, faqatgina d javobda keltirilgan. Hop, demak 15-chi misolimizda teng yonli to'g'ri burchakli uch burchakka romb shunday ichki chizilganki, ularning bir uchi umumiy, rombning qolgan uchlari tomonlarda yotadi deyilyapti. Agar uch burchakning karteti mana bunga teng bo'lsa, rombning tomonini toping. Hop, endi teng yonli degandan keyin to'g'ri burchak uch burchak deb bilasizlar, mana bu yerlar 45 gradusdan bo'ladi. 45 gradusdan. Hop, bu yer 45 degani, bu yer ham 45. Mana bu yer 45 bo'lsa, mana bu yer necha gradus bo'ladi? Ikkovini yig'indisa 180 gradusga teng bo'ladi. Demak, bu yer 135 gradus bo'ladi rombning. Mana bu yeri. Hop, endi bu yer 135 gradus bo'ladigan bo'lsa, mana bu yer nima bo'ladi? Endi qo'shni burchak, bu yer ham 45 gradusga teng bo'ladi. Demak, bu yer 45, bu yer 45, mana bu yer 90 gradus bo'lib qolar ekan, demak. To'g'rimi? Demak, 90 gradus teng bo'ladigan bo'lsa, mana bu yer katet, mana bu yer ham bitta katet bo'lib qoladi, to'g'ri burchak uch burchak uchun. Hop, endi bu yer katet, mana bu yer ham to'g'ri burchak uch burchak bo'lib qoladi, mana bu yerlar ham, mana bu yer ham 90 gradusli. Hop, mana bu holatda bo'ladigan bo'lsa endi. Hop, mana bu 135 bo'lsa, mana bu ham necha bo'ladi? 45. 45. Bu 45 degani, mana bu 90, mana bu 45 bo'ladigan bo'lsa 135. Demak, mana bu ham 45 gradus degani. Bu nima bildiradi bizga? Mana bu yer bilan mana bu yer tengligini bildiradi bizga. Demak, mana bu yer bunda bu uchun gipotenuza bo'lyapti. Mana bu to'g'ri burchakli uchburchak esa katet bo'lyapti mana bu. Demak, mana shu holatda topamiz albatta. Hop, misol mana bu yerni men, mana bu yerni x desam, mana buni jami nimaga teng? Hop, mana bu yerni x desam, mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofani, mana bu yer a ga, demak mana bu katet ham a ga teng bo'ladi, chunki mana bu yer mana bu yerga teng. Demak, mana bu yer a ga teng ekan. A ga teng bo'lsa, a ga teng bo'lsa, mana buni x deb belgilashimiz ham hojat yo'q. Buni sal boshqacha belgilasak, yana ham osonroq kechadi. Misol yetishimiz. Hop, qaranglar, bu yer a ga teng bo'lsa, jami mana bu songa teng bo'lsa, demak mana bu yer nimaga teng bo'ladi? Jamidan a ning ayirmasiga, ya'ni 2 plus ildiz ostida 2 taqsim 5 dan a'ni ayirib borsak, mana shu kesmaga kelib chiqadi. Demak, mana bu kesmaning mana bu a ga nisbati mana buning qarshisidagi burchagining sinusini beradi. Ya'ni mana buni yozaman dastlab. Demak, 2 plus ildiz ostida 2, mana bunga umaraj berib borsa, mana bunga 5a degani minus 5a taqsim 5 ning nimaga nisbati? Mana bu a ga nisbati teng bo'ladi mana shu katetning qarshisidagi burchagining sinusiga, ya'ni sinus 45 gradusda ildiz ostida 2 taqsim 2 ga teng. Hop, endi mana bu 5 buni maxrajiga tushadi, bu 5 mana bunga ko'payadi va mana bu 2 bunga ko'payadi proporsiyada bo'lib. Bunga ko'paysa 4 plus 2 ildiz ostida 2 va minus 10a hamda teng mana bu 5a, bu yoqqa ko'paysa 5 ildiz ostida 2a. Hop, endi mana shunga keldik. Endi mana buni tenglikning bu yoqqa olib o'taylik. Mana buni bu yoqqa olib o'tsak, hop, va qasni tashqariga a ni chiqarib borsak, qasning ichida qoladi 5 ildiz ostida 2 plus 10 va bu teng
nimaga mana bu qiyma degan. 4 plus 2 nisob 2 ga. Endi mana buni buni marajiga o'tkazib borsak, a teng 4 plus 2 ildiz ostida 2 taqsim nimaga 5 ildiz ostida 2 plus 10 ga. Endi bu yerda mahrajni irratsionallikdan qutqarish uchun mana buning qarama-qarshisini ko'paytirsak mana buni nima bo'ladi? 4 plus 2 ildiz ostida 2 bitta qavs, ikkinchi qavs esa mana buning qarama-qarshi chorasi, ya'ni 5 ildiz ostida 2 va plus minus minus 10. Mahrajda bilasizlarki mana buning kvadrati, ya'ni 25 ni 2 ga ko'paytirsak 50 va minus 10 ning kvadrati 100 bo'lib qoladi. Endi shuni hisoblaydigan bo'lsak, mana bundan 2 ni, mana bundan esa 5 ni qasdan tashqari chiqarib ko'raylik. Bundan 2, bundan 5 chiqsa, 5 ga 2 10 chiqarkan qasdan tashqariga, qasning ichida bunda 2 plus ildiz ostida 2 va bunda esa nima qoladi? Ildiz ostida 2 minus 2 bo'lib qoladi. Va mahrajda bundan buni aytsak minus 50. Mana buni bunga bo'lsak, bunda minus 5 qoladi. Mana bu minusni mana bunga ko'paytirsak 2 minus ildiz ostida 2. Mana buni teskarisi bo'lib qoladi, to'g'rimi? Qarama-qarshi ishoralaringiz. Shunda mana bu qarama-qarshi ishoralarining kvadrati paydo bo'ladi, ya'ni ildiz ostida 2 ning kvadrati 2 va minus mana bu mana buning. Demak, 2 ning kvadrati bo'ladi va ildiz ostida 2 ning kvadrati 2 ga teng va mahrajda 5 tenglik. Endi mana 2 ning kvadrati 4, undan 2 ketsa 2 taqsim 5 bo'lib qoladi. Demak, 2 taqsim 5 bo'ladigan bo'lsa, 2 ni 5 ga bo'lsak, 0.4 ga teng. 0.4 degan javob mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 16-chi misolimizda rombning tomoni 6 ga. Xo'p, o'tkir burchagi 30 gradusga teng. Uning diagonallari ko'paytmasini toping. Xo'p, endi qaranglar. Mana bu yer 30 gradusga, mana bu 6 ga teng ekan. Biz mana bu formuladan foydalanib dastlab yuzasini topib olaylik. Tenglik a ning kvadrati, ya'ni 6 ning kvadrati 36. Sinus 30 gradus esa 1 taqsim 2 ga teng. 36 ni 2 ga bo'lsak 18 ga teng. Endi mana shu 18 ni mana bu formuladagi esga qo'yaylik. Demak, 18 teng 1 taqsim 2 ko'paygan d1 ko'paygan d2 ga. Bu yerdan mana bu 2 bunga ko'payib ketsa d1 ko'paygan d2 teng bo'lib qolar ekan 36 ga. Demak, diagonallarning ko'paytmasi 36 ga teng ekan. Bu esa mana d javobda keltirilgan. Xo'p, demak 17-chi misolimizda rombning tomoni 4 ga. Xo'p, mana bu yer tegingan 4 ga. Xo'p, yuzasi esa 9 ga teng. Demak, s teng 9 ga. Xo'p, rombning diagonallarining yig'indisini toping, ya'ni d1 plus d2 ni so'ralyapti bizdan. Xo'p, endi buni qanday qilib topamiz desangiz, mana bu formuladan foydalanamiz. Mana buni a kvadrat plus b kvadrat formulasi bo'yicha ochib chiqamiz. Demak, mana bu yerdan yozsak d1 plus d2 bu formulaga ko'ra va kvadrati minus 2 ko'paygan d1 ko'paygan d2 edi. Va bu teng bo'lyapti 4 ko'paygan a ning kvadrati, ya'ni bizda a 4 ga teng. 4 ning kvadrati 16, 16 ni 4 ga ko'paytirsak 64 ga teng. Xo'p, d1 plus d2 ni topishimiz kerak biz shuni, to'g'rimi? Ha, deb d1 plus d2 demakdi, shuni x deb belgilab olaylik. Demak, x ning kvadrati minus 2 ko'paygan d1 ko'paygan d2 ning o'rniga endi biz
Mana bu yerdan D1da 2ni topsak nima bo'ladi? S9 ga teng ekan, bu nimaga teng ekan? 2 ko'paysa 18 ga teng ekan. Demak, mana buning o'rniga 18 yozib ketaveramiz. Va bu teng 64 ga. 18 2 ko'paytirsak 36 ga teng. 36 bu yoqqa o'tib 64 ga qo'shilsa 100 ga teng. 100 dan x kvadrat bo'lganligi uchun ildiz olsak, nimaga teng? 10 ga teng. Demak, diagonallarning yig'indisi 10 ga teng ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Demak 18-misolimizda rombning kichik diagonali 4, 4-chi darajali ildiz osti 3 ga, yuzasi esa 1.5 ga teng. Xo'p, mana kimdek ko'rinib turibdiki, kichik diagonal D2 ga o'xshab turibdi endi bu yerda. O'shani belgilab ketaveramiz tizmaga asosan. Xo'p, demak D2 teng ekan 4-chi darajali ildiz osti 3 ga. Xo'p, yuzasi esa 1.5 ga teng ekan. Rombning o'tmas burchagini toping. Ya'ni mana bu to'liq alfani topishimiz kerak ekan mana buni. Xo'p, bu tomonini alfa desak, mana bu tomon ham alfaga teng uni. Xo'p, 2 alfani topishimiz kerak bo'ladi shunda. Xo'p, uni qanday hisoblaymiz desak, bitta diagonal ma'lum bizga, ikkinchisini topishimiz kerak. Ikkinchisini esa mana bu formuladan foydalanamiz. Demak, yuzaning o'rniga 1.5 o'rniga 3/2 yozamiz. 3/2 teng 1/2 ko'paytirilgan diagonal 2 ning o'rniga mana buni yozsak 4-chi darajali ildiz osti 3 ko'paytirilgan D1. Xo'p, bu yerda mana bu 2 bilan mana bu 2 qisqarib ketdi. D1 ni topsak D1 teng 3/4 darajali ildiz osti 3. Ana shu 3 ni 4-chi darajali ildiz ostiga olamiz. 4-chi darajali ildiz osti 3 ning 4-chisi bo'ladi bu yerda taqsim 4-chi darajali ildiz osti 3 ning o'zi. Mana bu bilan mana bu qisqarsa 4-chi darajali ildiz ostida 3 ning kubi bo'lib qoladi bu. Xo'p, mana shunga keldi D1. Endi bizda mana bu yuzani topishimiz kerakmi? Mana buni bitta to'g'ri burchakli, uch burchak deb hisoblasak, mana bu katetning mana bunga nisbati mana buning qarshida burchagining tanginisini beradi, to'g'rimi? Demak, D1imiz nimaga teng bo'lyapti? Mana bunga. Uni yarmini olsak, demak tanginis alfa teng bo'lyapti shunda. Mana buning yarmi, ya'ni diagonalning yarmi, ya'ni mana buning yarmi 4-chi darajali ildiz ostida 3 ning kubining yarmi ning nisbati D2 ning yarmining nisbati, ya'ni mana bunga 4-chi darajali ildiz ostida 3 ning o'zi va ma'rifa 2. Xo'p, mana bu 2 bilan mana bu 2 qisqarib ketdi. Mana bu bilan mana bu qisqarib ketsa nima qoladi? 4-chi darajali ildiz ostida 3 ning kvadrat qoladi. Kvadrat bilan 4-chi qisqarsa ildiz ostida 3 ning o'zi qoladi. Demak, bundan kelib chiqadiki, hech qachon tangasi ildiz osti 3 ga teng bo'ladi? 60 gradusda. Demak, alfa bu yerda 60 gradus ekan. Xo'p, hozir bu 60 gradus bo'ladigan bo'lsa alfamiz. Unda mana bu 2 alfa nimaga teng bo'ladi? Bizda 2 barobar ko'p-ku. 2 alfa teng bo'ladi 120 gradusga. 120 gradus deyilgan javob esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak 19-misolimizda rombning yuzi 16 ga. Demak S teng ekan 16 ga. Xo'p, perimetri 12 ga. Ya'ni perimetr degani to'rtala tomonning yig'indisi, ya'ni 4A degani. 4A teng ekan 12 ga. Bu yerdan A bizga teng bo'lar ekanki, 12 ni 4 ga bo'lsak 3 ga. Xo'p, rombimizning tomonlari 3 ga teng ekan. Xo'p, uning diagonallarining yig'indisini toping. D1 plus D2'ni topishimiz kerak ekan. Mana shu topishimiz kerak bo'lgan narsani x deylik va so'roq. Xo'p, endi uni qanday qilib topamiz desangiz, xo'p, biz buni mana bu formuladan hamda mana bu formuladan foydalanib topamiz. Xo'p, mana bu formuladan dastlab D1 ko'paygan D2'ni topib olsak, nimaga teng D1 ko'paygan D2? Mana bu 2 ni proporsiya qilib yoqib ko'paytirib bo'lsa 2s ga teng, ya'ni 2s degani 16 ni 2 ga ko'paytirsak 32 ga teng. 32 ga teng ekan. Endi mana bu formulani a kvadrat plus b kvadrat formulasiga asosan ochib chiqsak nima bo'ladi? Biz yig'indisi kerak, demak d1 plus d2 d1 plus d2 ning kvadrati deb formulaga ko'ra va minus 2 ko'paygan D1
Ko'paygan esa 2 edi. Va bu teng ekan 4a kvadratga. Ko'paygan a kvadratimiz necha? 3 ning kvadrati 9 ga teng. Mana bu x ga tengmi bizda? Mana x deb belgilaydi. Demak x kvadrat minus 2 ko'paygan, 1 ko'payganda 2, 1 ko'payganda 2 32 ga teng bo'ldi. 32 ni 2 ko'paytirsa 64 ga teng. Va bu teng 49 ga. Bu yerdan x kvadrat nimaga teng? 64 ni 49 ga qo'shamiz. Biroz xato yozib qo'ydik bu yerda. Mana bu 49 emas, 4 ko'paygan 9 edi-ku, 36 ga teng bu. Mana shu yerda sanqasa misolimiz xato ketadi edi. Ya'ni manchi sizlar sezdilaring buni 36 ga teng. Endi bunu bunga qo'shsak 100 ga teng, demak 100. Xo'p, 100 dan ildiz olsak x teng 10 ga teng chiqadi, demak 10 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, demak 20-misolimizda rombning o'tmas burchagi xo'p 120 gradusga teng. Mana bu burchak o'tmas gradusli burchak hisoblanadi, o'tmas burchak. Xo'p, uning yarmini olsam mana bu tomoni necha gradus bo'lib qoladi? 60 gradus bo'lib qoladi. Xo'p, katta diagonal uning qarshisi o'tadi, to'g'rimi? Katta burchakning qarshisi, ya'ni mana bu D1 teng ekan D 4-chi darajali ildizosida 3 ga. Xo'p, rombning yuzasini toping. Rombning yuzasini topishimiz uchun D2 ni topib olishimiz kerak. Mana buning jami D bo'lsa, D1 bo'lsa, mana buning yarmi D1, ya'ni D1 taqsim 2 bo'ladi, to'g'rimi? Demak, D1 taqsim 2 nimaga teng bo'ladi? Mana bunga ko'ra 2 ga bo'lib yuborsak D 4-chi darajali ildizosida 3 taqsim 2 ga teng. Xo'p, endi mana bu yerda D2 ga teng. D2 taqsim 2 ga teng. Demak, qaranglar do'stlar. Bu yerda mana buning bunga nisbatining mana bir qarshida burchagining tangensi alfasiga teng, to'g'rimi? Demak, D1 ning D2 ga nisbati D1 ning o'rniga mana buni qo'yamiz. Demak, D 4-chi darajali ildizosida 3 taqsim 2 ning D2 ning yarmiga nisbati hozir. D2 ning yarmiga nisbati, ya'ni bu yerda ham D2 ni ham yarmi bo'lyapti, shuning uchun bu teng tangens 60 gradusga. Xo'p, endi mana bu ikki bilan mana bu ikki qisqarib ketsin. Mana bu yerda tangens 60 gradus nechiga teng? Xo'p, ildizosi 3 ga teng. Mana bu D2 ni proporsiya qilib bu yoqqa ko'paytirsak, ildizosini 3 ni buni magnitudga o'tkazsak, D2 teng bo'lib qoladi shunda. D 4-chi darajali ildizosida 3 taqsim ildizosida 3 ga teng. Xo'p, endi mana buni soddalashtirib oladigan bo'lsak, mana buni 4-chi daraja deb yozsam, mana bu yerga mana bu 2 kvadrat yozishim kerak. Mana bu bilan mana buni qisqartirsam nima qoladi? D taqsim 4-chi darajali ildizosida 3 bo'lib qoladi. Demak, D2'miz shunga teng ekan, endi yuzani bemalol topsak bo'ladi. Xo'p, yuzani qanday qilib topamiz? Mana bu formuladan foydalanib topamiz, birinchi formuladan. Demak, 1 taqsim 2, D1 ko'payganda 2. D1 mana bunga teng, D2 esa mana bunga teng. Demak, yozamiz. D taqsim 4-chi darajali ildizosida 3 va ko'paytirilgan 4-chi darajali ildizosida 3 ko'paygan D'ga teng. Xo'p, endi qaranglar. Mana bu bilan mana bu qisqarib ketdi. D ni D ko'paytirsak, D kvadrat taqsim 2 bo'lyapti. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilgan.